Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Koyans qahramoni butun dunyoga mashhur bo'lishdan avval 13 yoshigacha biron marta ham suratga tushmagan. Ammo Qora niyat serialida suratga tushganidan so'ng butun dunyoga tanildi. O'zbek tomoshabinlariga Qora niyat turk seriali orqali juda ham yaxshi bo'lgan tanish bo'lgan aktrisa Yıldız haqida ma'lumot beramiz. Ya'ni EDG haqidagi ma'lumotlar bilan bo'lishamiz. To'liq ismi EDG Uzunalık Oğlu bo'lgan turk aktrisasi 1990-yil 20-iyunda Istanbul shahrida dunyoga kelgan. Eda oliy ma'lumotli oilaning farzandi. Uning ikki opasi bor, ulardan biri Edadan 9 yosh, ikkinchisi esa 7 yosh katta. Opalari yurist va jurnalistik kasbini tanlagan. Bo'lajak aktrisa bolaligidanoq baletga qatnagan. Pianino chalishga qiziqqan va xorijiy tillarga qiziqib o'rgangan. Lekin teatrga bo'lgan qiziqishi juda ham boshqacha bo'lgan. Maktab teatrida rol ijro qilganini ko'rgan Tuman Ozakun unga Hayot fani filmida rol berishga qaror qilgan. Onasi uni suratga olish maydonchasiga yetaklab borganida edi. 13 yoshida bo'lgan. Lekin ma'lum vaqtdan so'ng onasi qizini boshqa suratga tushmasligini ma'lum qilgan. Shundan keyin u maktabni tamomlab, Istanbuldagi Bilgi universitetining psixologiya fakultetiga qabul qilingan. Amerika hastanesi xususiy shifoxonasida tajriba muddatini o'tash davomida EJ psixologiya va san'at o'rtasida juda ham katta o'ziga bog'liqlik borligini tushunib yetadi. Shundan keyin universitetda san'at sohasida o'qishni davom ettiradi. Aktrisa ingliz va nemis tillarida bemalol gaplasha oladi. Gani Mujde kastingida ishtirok etib, Yomon yettilik serialida rol ijro etishga muvaffaq bo'ladi va shu bilan birga aktrisalik faoliyatini boshlaydi. 2013-yilda Zeynep Saldıran va Burcu Biricik bilan Meni shunday se serialida suratga tushadi. Shuningdek, shu yilning o'zida Qizim uchun filmida ham Yetkin Dishkichinki bilan birga rol ijro etadi. 2015-yilda Oilaviy Ahvol Aralash 2016-yilda Kayn Single filmlarida ishtirok etadi. Ammo Talat Bulut, Cheval Salat, Kinan Kasabalı va boshqalar bilan suratga tushgan Qora niyat filmidagi roli unga katta mashhurlikni olib kelgan. Ushbu filmni suratga olish jarayonida ko'ngilsiz voqea yuz bergan va bu aktyorlarning munosabatiga ta'sir qilmay qolmagan. Aktyor Talat Bulut boshchi qizga tegajonlik qilganda ayblangan. Sud aybdorning dalillari yetarli bo'lmagani sabab aktyorni aybsiz deb e'lon qilishiga qaramay, Eda qizning yonini olgan va o'z hamkasbiga juda ham qarshi chiqqan. Turk Sarq matbuotining yozishiga qaraganda, Eda prodyuseri Yakup Pinar bilan munosabatda bo'lgan. O'zidan 28 yosh katta inson bilan uchrashib yurishi OAO uchun juda ham shovshuvli mavzu bo'lgan. Bugungi kunda esa aktrisa Buxraxon Tunser bilan munosabati yaxshi degan mishmishlar ham yo'q emas. Bugun yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Do'stlar, videorolikimizni yoqqan bo'lsa like bilan baho bering. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham har doimgidek aslo unutmang. Thank you.